Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Vannaxonaga kirdi ketdi. Men joyimda shamday qotib turardim. Vannadan suvning shovullagani eshitildi. U megajin mening vannamda cho'milmoqda edi. Men olislardan terlab pishib, orzu qilib kelgan vannamda. Miyamga qon tepdi. O'ldiraman, deya pichirladim o'zimga o'zim. Ikkalasini ham. Ayni damda dilimda shundan o'zga istak yo'q edi. Sekin oshxonaga o'tdim va tortmadan erim go'sht maydalagan kezlari ishlatadigan boltacha oldim. Boltachaning muzday dastasi menga quvvat bag'ishlaganday bo'ldi. Oyoq uchida borib, asta, shiqirlatmasdan vannani ustidan qulfladim. Endi erimning o'ynashi qopqonda edi. Ichkarida hamon suv shovullardi. Manjalaqi bir nimalarni xirgoyi qilgancha cho'milmoqda edi. Miyam juda tez ishlardi. Nimadir qilishim kerak. Erim keladimi yoki yo'qmi? Kelsa qachon keladi? Asta yurib kichkina xonaga o'tdim. Bunaqa paytlari ayol kishi kimga ham dardini aytardi? Eng yaqin sirdosh dugonasiga-da. Erimning endi u kishini xayolimda ham Sodiqjon akam deb ayta olmasdim. 20 yillik qadrdon do'sti Murodjonning xotini Lobar bilan juda apoq-chapoq edim. To'g'risi hammaning bu oilaga havas kelardi. Eri xotiniga qanchalar mehribon, xotini eriga. O'zi ham yarim kun ko'rishmay qolishsa bas, bir-birini sog'inib o'lishardi. Er-xotinning bir-biriga muhabbati tillarda doston edi. Ko'pchilik ularni orqavorotdan ham, oldilarida ham Layla Majnun, qisqaroq qilib esa LM deb atashardi. Xuddi atayin qilganday, Murodjon aka aynan shunaqa nomli sigareta chekardi. Hatto bu ajoyib, hammaga ibrat bo'larli oila haqida gazetada yozishgan. Ularni bir necha marotaba televizorda ham namoyish qilishgan. Xullas, bu er-xotinning sadoqatiga, mehriga, muhabbatiga tasannolar aytmay iloj yo'q edi. Hamma qatori men ham ularga havas qilardim va tez-tez bu Layli Majnunni erimga ibrat qilib ko'rsatardim. O'rtog'ingizni qarang, xotinini boshida ko'taradi-ya. 2 soat ko'rmasa, sog'inib tentakka o'xshab qoladi. Oila degani mana shunday bo'lsa-da, to'g'risi ko'p masalalarda Lobarga maslahat so'rab murojaat qilardim. Bu go'zal juvonning o'qilaligiga ham tan berardim. Bir so'z bilan aytganda, Lobar bilan Murodjon bir-biriga uzukka qo'yilgan ko'zday munosib edilar. Hech kim ularni bir-biridan ayro tasavvur eta olmasdi. Nima qilay? Dunyo ko'zimga qorong'u ko'rinib turgan mahali birinchi bo'lib ablah erimni emas, oilasidan baxt topgan go'zal, oqila Lobarni esladim. Lobarga qo'ng'iroq qildim. Ammo u qo'l telefonini ko'targandan keyin ham bir necha soniya nima deyishni bilmay, entikib turib qoldim. Qo'l telefonida raqam paydo bo'lgan shekilli, nihoyat Lobarning o'zi, "Bu sizmisiz, Dilrabo?" dedi. Indamay turganimni anglagach esa, xavotir bilan so'radi. "Tinchlikmi, dugonajon?" Men arang lablarimni qimirlatdim va o'limga mahkum qilingan asira yangliq sado berdim. Men erimni o'ynashi bilan tutib oldim. Lobar ham bir zum jim qoldi. Keyin ohista so'radi. "Endi nima qilmoqchisiz?" "O'ldiraman," dedim. "Kimni?" hayron bo'lib so'radi Lobar. "Ikkalasini ham," dedim pichirlab. "To'xtang, to'xtang," dedi Lobar shoshib. "Avval o'zingizni bosib oling. O'ldirish qochmaydi." "Baribir o'ldiraman," deb shivirladim qat'iylik bilan. "O'ldirish qochmaydi," deya takrorladi Lobar. "Avval bu xiyonatning sababini aniqlash kerak." "Xiyonatda sabab bo'ladimi?" dedim dovdirab. "Albatta-da," ta'kidladi Lobar. "Odatda er kishi uyida yoki xotinida yetishmagan narsani ko'chadan, boshqa ayoldan izlaydi. Keling, Sodiqjonni bu yo'lga boshlagan sabablar haqida gaplashaylik." "Men hech narsani bilmayman, Lobar opa," dedim dovdirab. "Sizni tushunmayapman," dedi Lobar xavotirlanib. "Bunday kun
Sizning boshingizga ikki dunyoda ham tushmasa kerak. Shuning uchun meni tushunishingiz qiyindir. Lekin men ortiq gapira olmay qoldim. Tomog'imga mushtday bir nima kelib tiqilgandi. To'xtang, shoshmang, deb qoldi Lobar. Men hozir yetib boraman. Birgalikda xotirjam o'tirib, hammasini muhokama qilamiz. Iloji bo'lsa Sodiqjon aka bilan ham o'zim gaplashaman. Lobar hamon alla narsalarni kuyib pishib gapirardi. Men go'shakni apparatning yoniga qo'ydim va boltani changallagan kuyi asta vanna tomon yurdim. Hali aytganimday, bunaqa mahallari ming titrab qaqshamang, ba'zi lahzalarda miyangiz xuddi soatday aniq chiqqillab ishlarkan. Bo'lmasa, go'shakni joyiga qo'ymasligim lozimligini, chunki unda Lobar qo'ng'iroq qilaverib, bezor qilishini o'ylab ham o'tirmadim. Shunchaki bu ishni beixtiyor bajardim. Keyin vanna yoniga keldim. Ichkarida malla soch manjalaqi hamon suvni shovullatib, bir nimani baqirib, xirgoyi qilgancha cho'milmoqda edi. Ichkaridan harom is kelardi. Men chiroqni o'chirdim. Vanna ichi qop-qorong'i bo'lib qoldi. Birdan suv o'chdi. Keyin ichkaridan manjalaqining nozli ovozi eshitildi. Bunaqa hazillashmang akajon. Qorong'ida biron narsani sindirib qo'ysam, keyin o'zingiz baloga qolasiz sevimli xotiningizdan. Voy akajon degan tillaring uzilib tushsin. Xotini borligini bilib turib, lekin indamadim. Jimlikdan xavotirlandi shekilli, juvon endi sal hayiqqan ohangda ovoz berdi. O'zingizmisiz? Mana shunda sichqon mushuk o'yinini bas qildim. Bu menman, dedim. Voy, deb yubordi juvon jon holatda. Keyin ichkari birdan jimjit bo'lib qoldi. Qani u, dedim. Hozir kelib qoladi. Axiri sado berdi juvon. Mashinamga benzin solay deb ketgandi. Istehzoli kulib qo'ydim. Erim bechora bir xotinning oldida o'zini boy ko'rsatish uchun biron o'rtog'ining mashinasini ham olib turganga o'xshaydi. Kimnikini oldi ekan? To'g'ri, do'sti Murodjon akasining Nexia'si bor. Lekin Murodjon aka hech qachon bunaqa ishlar uchun mashinasini berib turmasligi aniq. Aksincha, erimni urishib so'kib tashlagan, bir amallab bu yo'ldan qaytargan bo'lardi. Demak, boshqa birovdan olib turgan u yaramas. Sichqon sig'mas inigayu. Xuddi shu payt temir eshik ochilganday bo'ldi. Bu erim edi. Boshqa birov bo'lishi mumkin emas. Men jon holatda atrofga alangladim. Nimagadir ishni birdan boltadan boshlamayin degan qarorga keldim. Avval ikkalasini yuzlashtirib, ko'zim oshxona eshigi yonida turgan chiqindilar solingan paqirga tushdi. Paqir ichida bitta bo'sh konyak shishasi, bodring pomidorlar, tuxum pochoqlari ko'rindi. Shaxt bilan og'irgina chelakni ko'tardim-u, kirish yo'lagiga otildim. Allaqachon ichkariga kirib olgan erim endi engashib tuflisini yechayapti ekan. Ko'zimga hech narsa ko'rinmadi. Alam ustida jon jahdim bilan chelakni erimning boshiga soldim. Chelak darangladi. Ichidagi narsalarning bir qismi erimning boshiga, ustiga sochildi. Erim munkib ketdi, ammo yiqilmadi. Bir amallab qaddini rostladi. Shu darajada qattiq uribmanki, erimning chakkasidan qon oqardi. Yuzida bodring piyoz pochoqlari, ust boshi chiqindi. Erim chayqalib ketdi va muvozanatini yo'qotib gursillab yiqildi. Men qasos onlari yetib kelganini o'ylab, nafrat bilan uning yuziga qaradim. Ammo bu mening erim emas edi. Bu erimning eng yaqin o'rtog'i Murodjon edi. Biroq men hatto hayratlanishga ham ulgura olmadim. Xuddi shu mahal zinalardan kimningdir tappillab, shosha-pisha chiqib kelayotganini eshitdim. Zum o'tmay yo'lakda rang quti quv o'chgan Lobar paydo bo'ldi va o'sha yerda turib oq menga qarab baqirdi. Ulgurdimmi? Lekin men javob bermasimdan burun Lobarning ko'zi yerda uzala tushib yotgan erkakka tushdi. Lobar jon achchig'ida Sodiqjon aka degancha erkakka otildi. Aytganimday, bu uning Sodiqjon akasi emasdi.
chiqindiga belanib, chakkasidan qora-qona o'qib yotgan erini ko'rgan Lobarning esxonasi chiqib, ko'zlari ola-kula bo'lib ketdi. Shu lahzada esa vanna ichida qorong'ulikda o'tirgan boyagi manjalaqi eshikni gursillatib urdi va bor ovozda Murodjon aka, keldingizmi? Deb baqirdi. Qutqaring meni psix xotiningizdan. Hammasi aralash-qurilash bo'lib ketganda edi. Ammo bizning boshimizga tushgan savdolar shu bilangina tugamagan ekan. Mana shu g'avg'oning ustiga qo'lida odatda safarlarga chiqqanda olib ketadigan kattagina jomadonini ko'targan erim kelib qoldi. Xullas, voqea bunday bo'lgan ekan. Erim chindan ham xizmat safariga ketayotgan ekan. Lekin bundan xabar topgan Murodjon aka, uyning kalitini ber. Ish vaqti ozgina dam olishga kirarman deb turib olgan. Sodiqjon akam hayron bo'lgan. Lekin baribir kalitni bergan. Mallasot juvon esa Murodjonning yangi kotibasi ekan. Uyni 3 kun tozaladim o'ziyam. Baribir nimaningdir yomon isi o'rnashib qolganday, hech uyga kirgim kelmasdi. Nazarimda bu xiyonatning isi edi. Erimga ham avval ishonmadim. U qasam ichib, har bir gapini yuzlab dalillar bilan isbotlab tashlashga urinardi. Hatto u kishi xizmat safarida bo'lgan joylarga ham borib keldik. Eng qizig'i mening kutganimning butkul aksicha Murodjon bilan Lobar ajrashishmadi. Ular hamon baxtiyor er-xotin. Ko'pchilikka ibrat. Hamma ularni hamon havas bilan tilga oladi. O'zlarini bir ko'rsangiz edi, siz ham bunga iqror bo'lardingiz. Mehribonlikda er xotinidan o'tgan, xotin eridan. Bir-birlariga mehr bilan, muhabbat bilan boqishadimi? Faqat nimagadir men ularni bu ahvolda ko'rsam, o'z-o'zimdan uyalib ketaveraman. Balki shu sabablidir, keyingi paytlarda hammaning hurmat e'tiboriga sazovor bu baxtiyor oila bilan bordi-keldi qilmay qo'ydik. Shunisi bizga ma'qulroqday. Bizning oilamizda esa bilmadim, balki yanglishayotgandirman. Ammo o'sha voqeadan keyin oilamizda nimadir dars ketgandek. Bo'lmasa yurgan birov, xiyonat qilgan birov. Lekin baribir nimadandir ko'nglim to'lmaydi. Ba'zan Murodjon nima uchun aynan bizning uyni tanlagan? Demak, tillaring bir bo'lgan deb erim bilan jiqqillashib olaman. Sodiqjon akam kuyib pishib o'zini oqlashga tushib ketadi. Ota-onasini o'rtaga qo'yib qasamlar ichadi. Bularni eshitib sal taskin topganday bo'laman. Lekin bu tuyg'u vaqtincha ekanini sezib turaman. Zero 3-4 kun o'tib, bari boshidan boshlanadi. Shunday paytlari Lobarni o'ylayman. Nimagadir unga achinaman. Achinish barobarida yig'lab-yig'lab olaman. Ha, biz ayollar shunaqamiz. Bizni tushunish qiyin. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Dilraboning dil so'zlarini Abdulqayim Yo'ldoshev qog'ozga tushirdi.